Hoy xotin, ayt, nega holing parishon? Sog'inchdan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki Maskovda birgina sening mardakchang yurganday tuyulyaptimi? Siqilma, mehmonmiz Rossiyada biz ham. Gar migrant bo'lmasa, xor bo'lar rus ham. Tishni tishga qo'yib chidaymizda endi. Agar rusga kelmasa, bo'lmas non tuz ham. O'zbekdan ham, tojikdan ham, qozoqdan ham, qirg'izdan ham, tatardan ham, azardan ham bordur musofirlar. Bolam deb, chaqam deb, uyim deb, joyim deb, orzu deb, havas deb yuribdi musofirlar.